qishloq aholisining mavjud tomorqa yerlardan unumli foydalanib undan doimiy daromad olishlariga ko'maklashish maqsadida joylarda tuzilgan ishchi guruhlari tizimli ishlarni amalga oshirmoqdalar xususan buxoro viloyatidagi ishchi guruh a'zolari hududning otbozor mahalla fuqarolar yig'inida ham xonadon maxonadon yurib aholining tomorqadan qay darajada foydalanayotganliklarini o'rganib chiqishdi mana bu holatni biz ushbu aholi punktida istiqomat qiluvchi zulayho abdullayeva xonadonida tasvirga oldik tomorqada issiqxona tashkil qilish koni foyda deydi suhbatdoshimiz zulayho opa negaki undan bir yilda to'rt marta hosil olish mumkin o'zim misolimda aytadigan bo'lsam yanvar oyida ekkan kartoshkalarimizni yaqin kunlarda bozorga chiqaramiz kartoshkadan bo'shagan yerimizda pomidor yetishtiramiz undan so'ng tomorqamizda qishgacha turli xil ko'katlar yetishtiriladi da uning qo'shimcha yerida sarimsoq piyoz va sabzi yetishtirilayotganini ko'rib xonadon egalarining yaxshigina daromad olayotganini yilg'ash qiyin emas Zulayxo abdullayevaning yon qo'shnisi norgul opaning oilasi esa asosan asalarlichilik bilan shug'ullanib kelishadi hozirda 15 quti asalari uyalari mavjud bo'lib har yili undan olayotgan daromadlari yomon bo'lmayapti Fil niyatimiz katta nasib <laughs> bo'lsa 1.70-80 oila qilmoqchimiz bu asal asalo'ridan yaxshi daromadimiz ham yomon emas ollohga shukur nabiralarimizga orzu havasini qilyapmiz o'qityapmiz ortganini oilamizdan ro'zg'ordan savdoga ham olib chiqyapmiz xalqimizga toza sifatli shobaxsh asal yetishtirib berishga harakat qilyapmiz shu o'rinda <laughs> quyidagi raqamlarga e'tiboringizni qaratsak ma'lumotlarga ko'ra buxoro viloyati bo'yicha jami to'rt yuz qirq birta mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud bo'lib ularda bir ming sakkiz yuz qishloqlar birlashgan soha mutaxassislari tomonidan o'tkazilgan monitoring natijasiga ko'ra joriy yilning 20 fevral holatida viloyat bo'yicha tomorqa egalari soni ikki yuz sakson yetti tashkil qilinayotganligi aniqlangan davlatimiz rahbarining tegishli ko'rsatma va topshiriqlarining ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat tuman va shaharlarda tashkil etilgan ishchi guruhlar tomonidan uyma uy yurish natijasida mavjud qishloqlarning 220 tasi to'liq nazoratdan o'tkazildi 2933 ta xonadonlardagi tomorqalar ahvoli tavsiflab chiqildi e'tiborli jihati o'rganishlar davomida to'rt yuz yetmish besh nafar tomorqa egalari o'zlariga tegishli yer maydonlaridan unumli foydalanmayotganliklari aniqlandi va ularga ishchi guruh tomonidan belgilangan tartibda tushuntirish hamda ogohlantirishlar berildi biz tasvirga olgan otbozor mahalla fuqarolar yig'ini hududida ham barcha bir to'kis tomorqadan foydalanish qoidalariga amal qilyapti deb aytish qiyin aslida qovun qovundan rang olibdi degan naql birovning tomorqasidan boshqa bir qo'shnining tegishli tartibda o'rnak olgani tushunilgan ammo kimlardir oilasi butligi farovonligi uchun ter to'kib mehnat qilayotgan bir mahalda yana kimningdir a bo'lsa bo'lar qabilida ish tutayotganini izohlash qiyin bolalarim yoshligi uchun qo'lim tegmay qoldi xo'jayinim ishtalar hashar uyushtirishdi Ana ko'maklashib tegishli yordamlarni berib turibdilar. Pomidorni nihorlarni ko'chatlarni ketirishdi mana qurishga yordam berishyapti albatta har bir yo'nalishda yutuqlarning barchasiga oila a'zolarining birdamligi va astoydil mehnatlari tufayli erishiladi qolaversa hududlarda mahalliy hokimlik vakillari va tuzilgan ishchi guruh a'zolari ushbu hudud aholisi bilan yuzma yuz muloqot qilib ularga arzon va qulay issiqxonalar qurish borasida bergan maslahatlari ham mo'l hosil olishning garovi bo'lishi aniq mana hozirgina biz qanday bir go'zal issiqxonalarni ko'rdik u yerda yetishtirilayotgan hosilni ko'rdik bu ertaga xalqimizning dasturxoniga boradi mana xuddi shunday yer mana shu mana biz hozir turibmiz mana shunday yer afsuski suvni kech qo'ygan bitta ariqdan suv ichadigan joyda turibmiz bir ariqdan suv ichadi bu oldinroq harakatini qilgan dehqonchilikni ilmini olgan odamlar ana shu yerga ham agar e'tibor qilganda edi mehr berganda edi mo'l qo'shilgan bir hissa bo'larddi toma toma ko'l bo'lur deydiku mana shundan ham chiqqan hosil xalqimizni elimizni dasturxoniga borardi mana bo'sh yotibdi mulohazalarimizni viloyatning eng chekka hududlaridan hisoblangan qorako'l <laughs> tumani misolida davom ettiramiz hududda ayni paytda 28413 nafar xonadonlar mavjud bo'lib ularga biriktirilgan tomorqa yer maydoni 4958 gektarni tashkil etmoqda ta'kidlash lozimki olib borilayotgan o'rganishlar sabab aksariyat yer egalarining qarashlari ijobiy tomonga o'zgarmoqda qorako'llik murod sodiqov ham ayni paytda o'z tomorqasida yetishtirayotgan sabzavot va polis ekinlardan yuqori hosil ko'tarish istagida darvoqa to'rt sotiq maydonida urug'dan ko'chat ko'chatdan esa mahsulot yetishtirish mexanizmi juda puxta o'ylab chiqilgan va amaliyotga tatbiq etilmoqda avvalo ketirib bu 5 ta işte limon daraxtini ekdik kelgusida shuning uyga kirgandan shu yerda ko'm ko'k to'xtasin shundan halovat qiladi deb keyin keyin o'yladikki yerlara shu nima qilish kerak bekor to'xtabdi dedikda de. keyin ozgina urug'i sepsak ko'karib chiqdi keyin un pomidor qildik karam qildik peshma pesh hozirgi vaqtda asosan mana olganimiz mana karam oldikda uch yarim ming tup shu yerda karam qildikda bir ming ikki yuztasini o'zimizni hovlimizda ekdik uch sotix joy ekdik karami ko'chatini plyonkani takiga a endi ezma ez peshma pesh pomidor qilyapmiz pomidor ham bitta bitta mana shu kelinlarim ana shu olib пикировкa degan narsasi bor ana bu yerda o'zini ekib qo'yamiz ekib qo'ygan uchun bitta bitta olinib пикировкa qilinadi mana bu yerda peshma pesh bolg'or qalampiri ekib qo'yilgan mana bu katta parnigimiz uchun ana bodring nihol ekib qo'yilgan u yerda rediskasi olingandan keyin o'rniga rediska peshma pesh olinaveriladi bodring qo'yib borilaveriladi o'sha uchun hozir ana bu yerda o'zimiz olib ishlatilgan bir ming ikki yuztadan keyin qoyandi mana xalq uchun kerak bo'lsa yana bozorga chiqarib sotamiz murod sodiqovning ukasi xoliq sodiqov ham yerni qadrlaydigan insonlardan farqli tomoni u avvaliga o'z hovlisida o'n tupga yaqin limon ko'chatlarini o'tkazgan edi ko'rayotgan foydasini hisoblab chiqib issiqxonani kengaytirishga qaror qilgan chekarachilik xoliq dehqonning tomorqasida bugun bir yuz yetmish tup limon o'n besh tup mandarin va o'n besh tup apelsin ko'chatlari parvarish qilinmoqda sitrus mevalar jo'yagidagi kartoshka tez orada xalqimizga tortiq qilinadi aytshsa ishonish qiyin ammo qorako'lda uch yil muqaddam olib kelib yerga qadalgan banan ko'chatlari bugun hosil bermoqda uch tup daraxt dastlabki g'o'ralari bilan erkin boboni xursand qilyapti shijoatini yanada oshiryapti erkin ota va muyassar ayani suhbat jarayonida uchratib ular chorakam bir asrga tengdosh ekaniga biz ham ishonmadik nasib bo'lsa shu o'zimizda bananni yo'lga qo'ymoqchiman shuni orzu orzusidaman faqat bozorni emas o'zimizni bolalarga ham yesa masalan navaralarim chavaralarim bor shu ro'zg'orimizni ulasa ham bo'ladi degandi qolganini bozorga chiqaramiz xo'jalar mahallasida erkin bobo bilan kechgan samimiy suhbatdan so'ng uning xonadonidan shundoqqina narida bo'lsa bo'lar qabilida ish tutayotgan bahor kelsa bedam ko'rpa u'radi deb turgan qorako'lliklarning qarashlari ham obyektivimiz nigohidan chetda qolmadi otaxon 35-40 qirq million so'm foydani ko'zlagan bir kezda tayyor daromadni qo'ldan boy berayotganlar bilan esa ishchi guruhi vakillari tegishli targ'iboti olib bordilar afsuski ana shunday ona zaminimiz saxovati va yaratilgan imkoniyatlarga qaramasdan joylarda o'z uyidagi tomorqa yerlarini qarovsiz qoldirish holatlarini viloyatning shofirkon tumanida ham uchratish mumkin ishchi guruhi a'zolari hududdagi tezguzar mahalla fuqarolar yig'ini hududida xonadonma xonadon yurish chog'ida fuqarolar shuhrat sharipov va gulmira mustaqimovalarning qarovsiz qoldirilgan tomorqa yerlarini ko'zdan kechirib uy egalariga bir parcha yerdan dehqonchilik qilib qancha daromad olish mumkinligini tushuntirdilar albatta harakatda barakat deganlaridek mehnat qilganning usti but qorni to'q ammo dangasalik qilib tomorqa yer maydonlarini qarovsiz qoldirganlarning ham hayotga qarashlarini o'zgartirish lozim aks holda ularga nisbatan oshirilgan stavkada soliq solinishi ham bor gap ogohlantirish xatlari berilyapti mana shu narsani ekishingiz kerak mobodo ekmagan taqdiringizda yo ekilmay qoladigan bo'lsa mana shu yeriz besh sotix yeriz bo'ladigan bo'lsa shuni solig'i uch barobardan besh barobargacha oshirilishini aytilyapti haqiqatdan ham mana shu ekmagan yerlarga y ekmaydigan yerlar bo'ladigan bo'lsa solig'i uch besh barovargacha oshiriladi xulosa qilib aytganda buxoroda yo'lga qo'yilgan bunday harakatlardan asosiy maqsad aholiga mavjud tomorqa yer maydonlaridan samarali foydalanib qo'shimcha daromad olishga ko'maklashishdir